Mən əslində Özbəkistan Respublikası Surxondaryo viloyatından. 2017-ci ilə Rusiyaya gəlib, 2017-ci ilin axırı, 2018-ci ilə mən Şuhrat Musayev okeanı gördüm Kompaniyasından. Və mənim şu məqsəddə, yəni borçlu hərəkət. Heç kədə orqanmayı Özüm körüb, açıb. Gitsə körüb. Hə, uşə, bir iki, üç bloggerlarım kuzatan da. Açışdıyam, az gənə çüntür. Çeyinçəliklər doğrusu. Birinci kəyəndə qıncılık cüdəm kəyəndə. Maşında kelgansiz. Maşında kelgan. Qiynalib, qiynalib Qozog'istonda. Assalomu alaykum. Uzoq yaqindan tomosha qilib opa singillar va hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana bugun biz bir yurtdoshimiz oldiga keldik. Buni juda ham ko'p ko'rgansizlar. TikTokda Vatanparvar nomi ostida, YouTube esa Fayziyev TV nomi ostida ko'plab videolar qo'ygan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, bugun suhbatimizda boshlashimizdan oldin siz o'zingizni tanishtirib o'tsangiz, YouTube'da YouTubegacha xullas boshdan boshlab kelsangiz, qayerda o'qidingiz, aslida kimsiz? O'shani bir boshlab aytib kelsangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Yaxshi. Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mən şu savolga bergənizə, Okajan, YouTube haqqıda gəgən bilsək, mən əsli Özbekistan Respublikası Surxondaryo viloyatidanman. Yoshligimdə şu sahaga, indi o paytları maktab dərsdə okurdik, köp televideynələrdə görərdik, mən şu jurnalistlik bol bütçəyəm sər, of kitədiyən sol, rəislik üçə, kitədiyən nəsələr bütçə kürüb, odamdə bir boşqaça bölərdə. Hatta bölüb şu vayagi yetkəndən kiyəm, maqsad qilib mana katta-katta blogerlar chiqdi, shuni orqasidan biz ham shu maqsadni qo'yib va shu 2017 yili Rossiyaga kelib, 2017 yili oxiri 2018 shu qarab Rossiyaga kelganda shu maqsadga o'zimni nima qildimda jalb qildim, ya'niki blogerchilikni boshlayman deb. Blogerchilikda siz O'zbekistonda o'zi xohlagansizmi? Xohlaganman o'zi. Yoshligimdan uje ko'rib o'zimda bir boshqacha his bo'lgan. Aynan kimlar o'sha qaysi blogger sizga turtki bo'lgan? Endi ko'pincha men 2016 yili ko'rgan ustozni, ya'ni ustoz deb bilaman, Shuhrat Musayev o'kani ko'rdim va o'sha imini o'sha inson ko'pincha motivatsiya bergan. Ha, o'sha uchun ham Vatanparvar qo'ygansiz-ku. O'shanda imini ko'pincha shu insonni, ya'ni ko'rib shu insonga misol ana shu yaxshi amallar qilyapti, yaxshi narsa, misol ko'p oilalarga yordam berdi. Shuhrat Musayev tamatan edi Elparvar ya'ni kompaniyasidan. I mana shu maqsadda, ya'ni borishga harakat qildim. Va qancha ko'limdan kelgancha harakatimni qilyapman. Birinchi TikTokda boshladingizmi, YouTubedami? Birinchi men boshlaganim, birinchi avvalo boshlaganim u payt TikTok umuman sal nima edi? Bo'lganda ham biz tushunmas edikda, yo'q edi ham desa bo'ladi. Biz YouTube'dan boshlaganmiz. U paytda ochgan kanalim birinchi Vatanparvar edi. U kanallarga ko'p nima qildim. Unda YouTube'da bilmayman, hech kim o'qitmagan. Hech qayerda o'rganmay, o'zim ko'rib ochib, YouTube'da ko'rib. O'sha bir 2-3 joyda xatolik bo'lgan sabab u kanalni o'chirib tayladi Amerikadan YouTube kompaniyasi. Keyinchalik Fayziyev TV kanalini ochgandan keyin o'sha Fayziyev TV kanal orqali hozirda 10 mingdan oshiq, yaqinda 1 yildan oshdi ochganimga. O'shanda hozir yuritayapman. Allohga shukr, 10 mingdan oshiq do'stlarimiz bor, obuna bo'lgan, layklar bosib va qo'llab-quvvatlaydi. O'sha kanalingizni ochishda ham bitta aytib o'tib qo'ysangiz, mana bizni ko'pincha blogerlarim kuzatadi-da. Ochishda ham ozgina tushuntirib o'tib qo'ysangiz, nima bo'lgan? Birinchi ochganimda men shuni his qildimki, agar o'zingizda videongiz bo'lsa, o'zingizda narsangiz bo'lsa, hamma narsa o'zingizdagi bo'lsa, o'sha videongiz ham reka chiqadi va videongizga kelgan doxot ham tez o'zingizdan bo'ladi. Mana misol, birinchi boshlatishdan avval soat yig'ish kerak, 4000 ta obuna yig'ish kerak. 4000 soat, 1000 ta obuna yig'ish kerak. Uni sharti bor-da. Biz o'sha shartni qilgandan keyin biz o'zimizda bu YouTube endi bo'ldi, ketdi, tekshirmaydi degani yo'q.
Her bir kıygan videoda endi harakat qilish kerak, müzikalar avtorsini bo'lmasin, o'zimizniki bo'lsin. O'zimizniki bo'lsin. Chiqarishimiz kerak-ku, lekin ularni boshqa kishining muzikasini qo'ysa YouTube birgina sabab bilan ham o'chirib tashlashi mumkin ekan. O'shani bilib oldimki, xatolik qilmaslik kerak bu sohada. Endi Rossiyaga kelganman dedingiz 2017-yilda dedingiz. 2017 oxiri. Kim olib kelgan bilan yozsiz, birorta tanish joyda. Meni tanishim chaqirdi aka. Tanishim chaqirdi. Endi shu haqida qayerlarda ishlaganlaringizni ham birdan aytib berib qo'ysangiz, qanday bo'lgan qiyinchilik til haqida biz masalan o'zimda ham kelgan paytda umuman bilmasdim-da, o'sha biladigan 5-6 ta hayvonlar, non, suv o'shalar bilganmiz-da. Xudoga shukr hozir ozgina bo'lsa ham o'rganib qoldik. O'shalar haqida qiyinchiliklar to'g'risida. Birinchi kelganda qiyinchilik juda ko'p bo'ladi. Men keldim aka, boshimdan tushgan, ya'ni aytaman. Birinchi Rossiyaga kelgan paytim Moskva metro Domodedovga tushganman. Nexia bilan kelganman-da. Mashinada kelgansiz. Mashinada kelganman. Qiynalib Qozog'istonda boshqa joylarga yotib 4 kunda kelganman. Kelib o'sha birinchi kuniyoq uje his qildimki qiyinchilik, nimani uje his qildim-da. To'g'risini aytsam, meni chaqirgan qarindoshim bo'ladi. Endi nima deya, amamning o'g'li bo'ladi o'sha bola. Chaqirdi va menga aytdiki, mana shu dvornikda ishlar dedi-da o'zi. Dvornikda ishlagandan keyin menga u ya'ni kechasi soat 4 ta bo'lardi, uyg'otdi. 3 kun bo'ldi kelganimda. O'sha kuni yo'g'i soat 4 ta uyg'otib, mana shu joyda supurish kerak, mana shuna qilib berish kerak, senga hali ish topamiz. 3 kun meni o'zi bilan ishlatib, shu umuman uyquni ham bilmaysiz, sovuq. To'g'risini aytsam, bu haqiqat, Alloh ko'rib turibdi. Ana padezlar bo'ladi-ku, o'sha yerda yotgan. Padez, musor kamera. Yani bu qiyinchilik bar bo'ladi. Kunlar bo'lgan och qolganman, kunlar bo'lgan biron narsaga kiyim kiyim olishga pul bo'lmagan. Bir oylar shunday azob bilan yashadim. Keyin o'zim qaradimki bo'lmadi. U menga ya'ni ish topib berdi. Dvorning ishi o'shandan keyin ishlamadim. Tashab bir kuni 2-3 kundan keyin tashab ketdim. Ishlamadim-da. Men ishlamayman dedim. Unda biletimni olib ber, men uyga ketaman dedim. Men uyga borgandan keyin seni pulingni beraman dedim. Chunki bir kun bu yerda bir kun qolmaslikka harakat qildim. U menga aytdiki, biletingni olib beraman, mayli, pullaringni sotasan menga nima qilasan. Men aytdim, gap yo'q, men ketishim kerak. Keyin Petyorchka do'koniga keldim. Kichiksamda pul yo'q. Endi qarasam, yoq-yoqdi, yo'q qarasam, orqasam 5 so'm pul bor ekanda, o'sha chegarada maydalagangan. Endi buni Allohning qudrati bilan simni rublga aylantirgan pulim bor ekan, 500 rubl keldim. Men bir narsa olib yeyman dedim, qarasam non-pon och qolganman. Petyorchiga kirgan bu Allohning sababi, sababchi bo'ldi shunga. Shunda kirganda mendan oldin bitta tojik bola kirdi. U kassada o'tasiz-ku, Petyorchkada ruschani bilmayman. Men iltimos qildim, hozir mana shu ruschani yordam berasan, mana shuni nima olay, nima pul beray deganda. Bo'ldi uka dedi. Keyin Petyorchkada o'tganda kassadan u narsasini oldi va pulini to'ladi. 10 rubl unga yetmadi. Puling 10 rubling bor dedim, aytdim yo'q dedim. Keyin mana shu 500 rublni berdim. Bu 500 rubl berdi. 490 rubl qaytarib berdi kassa. Mana qo'limga berdi. Keyin u o'tib ketdi, menga qaradi. Meni ham narsamni oldida chiqib ketdik ikkalamiz. Chiqib ketdik u qissasini izladi, Allohdan qo'rqadigan bo'lay ekanda 10 rublingni berishim kerak. Keyin sen qayerdan kelding, kimsan, nimasan deb u meni so'radi. Qizim aytdi, men uyga ketishim kerak dedim, bugun bilet olishimiz kerak, kech qolaman dedim. Qachon kelding dedim, kuldi, nima uchun qaytib boryapsan? Rossiyaga bir hafta bir oy bo'lyapti. Imkoniyatlar zo'r, men ishlayapman, o'yligim zo'r. Aytdim, ish yo'q, ish bo'lganimdan qiyinchilik ekan, bu yerda ishlolmayman dedim. Chunki men Toshkentda yurganman. Shaharda katta bo'lganman, Surxondaryoda yashasam ham Toshkentda katta bo'lganman deb. O'shani orqasidan nima deydi, o'sha sababchi bo'lib, men ish topib beraman deb olib kelib, Moykada, ya'ni avtobus yuradigan joyga u meni tanishtirdi. Bir yildan ko'p o'sha yerda ishladim. O'shani orqasidan bir kvartira egalari bilan tanishtirdi. Kvartira egalari bilan o'sha kuni yo'q, kvartiraga joylashtirdim. Joylashtirdi. Kvartirani u bilasiz,
padezda, masalan, padezda yotgani kvartira nima bu? U mazza qilgan, u boshqacharoqda. O'shani orqasidan men nima bo'ldim? Kvartira egasi bilan men tanish bo'ldim. U daji ikkita kvartirani mening nomimga o'tkazdi. Aytki, men misolsan, o'sha odam qo'yib nima qilasan? Ishlamasdim u paytlari. 15 kun kvartirada, 15 kun moykada shu borib Ha, u ish qiyin ish emas, moyka deyishganda ishlayotganlar biladi, avtobus parkda davlat ishi bor edi. Oyligimiz oyma-oy keldi, uyga ham pul jo'natdim, xudoga shukur. Keyin pasportim to'g'ri nimasi sabab, qatolligi sabab O'zbekistonga qaytib bordim. Nedavno 2 yil oldin edi. 2019-da nimasi edi-da, hozir oktyabr oyi edimi? Noyabr oyi edi, orqada oktyabrda borgan edim. Borib pasportimni, to'g'irlab, yana qaytib keldim. Allohga shukr, nima dedi? Yaxshi ishlarga ishlamanadi, kurirlik qildim dastavchi. Qaysida? Yandex. Yandexida ko'pincha, keyin o'sha nimadan aytdimki, avtobusda. Avtobusdan keyin mana shu avtobusga nima qo'ydi? Kattalar bilan zo'r bo'lib yordam berib, shu avtobusga prosto sen ishlamaysan. Ruschani o'sha yerda o'rgandim, chunki ruslar bilan ishladim, to'g'risi ruschani bilmas edim, gapira olmas edim. Ishlardim, ответ yo'q. Endi lol qolasiz. Ответdan pul bilan. Pul bilan o'zbekcha nimadir aralashtirib. Keyin oxiri o'sha inson, o'sha ruslar bilan ishlagandan keyin ruschani bilgandan keyin u meni shunday ish borasida qanday nimaligimni ko'rib, menga ishonib, o'sha ayol kishi edi, Svetlana dedi. Taniganlar biladi, men bilan ishlagan Qashqadaryo bratanlarimiz. Menga ishonib, daji o'sha avtobuslarga olib borib, mana komissiya keladi-ku, sen ishlamaysan, sen borasan prosta avtobuslar shu artadigan joylarda ko'rasan-ku, shu joylarda nima bor. Agar nima bo'lsa, siz menga rasmga tushirasan, qora bo'lsa, men uni ko'rib bolalarga aytaman. Endi bilasiz, uni qo'lida, ya'ni bizda O'zbekistonlik birodarlar ishlaydi. O'shaning sababida bir tojik bola keldi, men bilan ishladi, u ko'p portal qilverdi, men u yerdan chiqishga maqsad qildim. Chiqib, ko'p. U harom narsadek bo'ldi-da, endi u portal qiladi, u sotqinchilik deb. Qadriyatga to'g'ri kelmadi. Men aytdim, unaqa qilma dedim, u bilan urush bo'lamiz deb. U menga aytdi, bu narsani qilmasak biz o'lib bo'lamiz. Men aytdim, demak men bu narsadan chiqaman deb maqsad qilib chiqdim. Va shu kurirlik sohasida bilmaydiganlar bilsin, juda ham zo'r ish ishladim. Shuni orqasidan Allohga shukr, mana shu YouTube, TikTokga kirgan sabab o'sha bekorlik payti bo'ladi-da o'tdi. Va ya'ni uyga pul jo'natib, bir mashina oldik mana shuni orqasidan. Va keyinchalik kelib mana shu maqsad qilib, Allohga shukr, va shu ya'ni o'zimni brendimni qilaman deb maqsad qilib arablar bilan nima qildim? Arablar bilan gaplashdim. Ular o'shalar orqali shu magazinni ochdim. Magazinni. Mana shu magazinni ochilishi endi haqida ham gapirsangiz, qanday bo'ldi, nima turdi bo'ldi? O'shalar haqida ham bir chiroyli magazin bu musofirda yurganlar uchun to'g'risi o'zim juda ham o'zimni bayrog'im bor, oldindan kunlarda ko'rgan bo'lsa o'sha bayroqni men juda ham ko'p izlaganmanda. U to'g'risi O'zbekistondan zakaz qildiraman deganimda odam yo'q edi, hozir pandemiya bo'ldi, boshqa bo'ldi. Endi ochilib keldi. O'sha uchunda men o'zim keyin internet magazinlardan topib, bu yoqdan topib bir haftada olib keltirilganmanda. Bu narsani ko'rib men juda ham xursand bo'ldim. O'sha uchun bog'lanib ko'raychi shu aka bilan deb. Keyin sizni ko'rganimda o'zi oldin ham uchrashgan ekanmiz. Tanish ekanmiz. Shuchimana ketib qoldi. O'sha haqida ham bir to'g'risini aytsam, bayroq haqida hozir gap ketdi, keyin magazinga ketamiz. Amaki bachamni o'qigan edim, telefon qilib, raisiga deb. Ikkalamiz kelardik, u YouTube'ga menga ko'proq yordam beradigan syomka qiladi. Ha, u syomka qiladi. Men bir o'zim bunday qilsam, uni notuni bo'lsa, Sarisno bog'iga borardik, syomka qilardik birimizni, bayroqni ko'tarib, ruslar hayron bo'lardi. Keyin o'sha bayroq sababi desak, izlardim, umuman topmasdim-da. Topolmasdim. Bir samarqandlik aka kvartiramizda yashardi. Xursand bo'lib keldi. Qara nima olib keldim? Shu ko'tarsa bayroq. Shunday xursand bo'ldim, mana ol, menga qo'limga bering dedim. Pulni beraman. Yo, men buni sotmayman, O'zbekistondan keldi.
video qo'ysang, ol dedi. Shuni olib chiqdik, amakivacham bilan video qildik. Shu shahardan bir narsa aytsam, musofirchilarga Rossiyada kelib hamma insonni qanayligini bilar ekansiz, yashab, ko'rib, ishlab. To'pa-to'g'ri. Keldim shu bola bilan ishladik. Joshi etdim-ku avtobusning parki. U bolani ham ishga kirgizdim. Qancha rasvoti bo'lsa, endi u tana bilmaydi, boshimdan o'tgan narsa. Qildik. U bola gideti nima dedi, oralarga o'zgarib qoldi. Ikki o'sha ishladi, pul kelyapti. Pul kelyapti. Shuni orqasidan nima dedi, men bilan zo'r, u kattada. Uni oyligi, bolalarning oyligi 300 ming bo'lsa, bizaga misol men ishlamasam, menga yaxshi ko'rardi. Bilmaydi, nima sababdan ayol kishi endi xuddi o'g'lidek bildimi, yoki rahmi keldimi, menga yaxshi pul berardi-da. Misol 40 ming oylik ham u paytlar bilasiz, 6 ming rubl 100 dollar bo'lardi. Narx-navo ham arzon edi. O'shani orqasidan amaki bachamni akam deb aytdim-da, misol yolg'ondan bu meni akam, familiyamiz bir edi. Yordam berdim, shunga ham misol biron nima qildim. Unga ham 40 ming, menga ham 40 ming, qolganlariga 30 ming kelardi. Nima sabab? Prosta bu agar bilasangiz, bu uruslarda bir xarakteriz yo'qsa, harakat qiladi, shu yaxshilik qiladi dedi. O'shaning sababidan o'sha bola endi pul ishlab, ishlab, ishlab bitta mate soldi. U paytda bizda mashina yo'q edi. To'g'risi, mana mashina olib harakat qilardim-da. Rossiyaga misol majburlikdan kelganim yo'q, yo biror narsadan kelganim yo'q. O'zim harakat qilib shu bloger bo'laydi va ya'ni mashinalar, masalan, uyimiz bor, mashina olaydi, maqsad qilib keldim. Keyin shuning orqasidan shu amakivacham bilan gap ketdi. U mashina olgandan keyin u men bilmasdim, bir 2-3 marta eshitdim, tashqariga chiqib, bu bunday bola, bu yomon bola, bu bunaqa, bunaqa deb ko'chalarga gap qilar ekanda. Ha, bunga ahamiyat bermadim, uyga boraylik dedim. Bir uyga borgandan keyin o'zgarib qoldi. Har xil gaplar qilib men tanimay qoldi. Vobshe o'zgarib qoldi. Daje menta ushlik bilasizmi? Birinchi ruschani bilmasdan men ushlaydi-ku. Kelgan ushlagan ment ushlayapti. Meni qo'yib yuboryapti, uni olib ketyapti. Endi u meni jigaraman, qanday uni qo'yib yuboraman? Aytayaptiki, bu ya'ni bu bilmaydi joyini. Adresini et deyapti, men aytsam, yo'q, bu o'zi aytish kerak. U bilmaydi ruschani, ayta olmadi. Ruschani bilmaydi desam, yo biz olib boramiz, tekshiramiz, keyin qo'yib yuboramiz, sen ketma. Aytdim, men akam bo'lsa, men qani tashab ketaman. Sen ham kel dedi. Mashinaga kirdik, aka ikkalamiz. Kirdik, ikki kishi turibdi, ikkimiz. Ko'chaga ketyapmiz, yo'l yarimiga. Men aytdim, iltimos qilaman, komandir, пожалуйста, отпустите. Мы работаем, начали уже время нету. Не опаздываем сегодня. Ну, не чумиз, да, ular bari. Jim tur deyapti, da boshqa gap yo'q, jim tur deyapti. Men o'z adilligi bo'lamiz, hal qilamiz. 500 so'm chiqarib berdim-da. Ay, shunday acha qo'yib yuboradi dedim. Senga biz o'yinchoqmiz dedi. Nimaga 500 so'm berasan? Nech pul beradi? 2000 pul ber dedi. To'g'risi, oligdan ham olganimiz yo'q, uyga pul jinatgan, pul 5000 bo'l. Bo'lsa endi yeb ichishga borib olib qolamiz. Pul ish kerak. Unga umuman pul yo'q. Hay, 500 so'mni olmadi. 1000 rubl berdim. Hozir adelga boramiz, keyin qovaraman dedi, mayli dedi. Prosta olib boraylik dedi, yo'l yarmiga keldik, uchun zayvni qilganmiz dedi. Ular bilasizki, shunaqa pul olish maqsad. Boshqa pulim yo'q dedi, agar boshqa olsangiz, bo'lmasa shunaqa pulim yo'q dedim-da. Bu mayli dedi, adelga bordik, kirdik deyin, meni eshigidan kirgizmaydi. Men endi to'g'risi qo'rqmayman, eshigidan kirgizmaydi. Men kiraman dedim. Bir to'lagdan keyin aytdi, bir yonidagi aytdi, bu agar kirmasa dedi, shu yerga badga uradi, olib kirdi buni ham dedi. Kirdik ikkalamiz. Tekshiryapti, endi ochiratda turibdi, hamma vaqt yo'qda. Blogerlik qanaqa odamni xalos qiladi, qarang. Men daje mentlardan ham. Ichkariga olib kiryapti, ular xohlayapti, u o'yladiki, men bir soddagina, bu meni prosta katta pul olaman dedi. Amaki bachani qo'lida dokumentlar, Finestdan kelgan dokumentlar turibdi. Men qo'limda hech narsa emas, prosta o'zimni sumkam bor, dokumentlarim, pasport, patent, mana shu registratsiya. Maktabga tekshirmaydi ham, prosta olib ketyapti-da. Sen ketyapti, men bizga buni olib ketyapti, uni tashlab ketmayman. Ichkariga kirdik, odamlar o'zimizni o'zbekistonliklar o'tiribdi, bir xillari dokumenti yo'q, bir xillari deportdigan bir ahvolda adeb. Keyin shunday bo'lishini ko'rdi-da, nima qilay dedim, bu yerdan qutqarayapsiz bo'lan dedim. Hozir 5000 shtraf qilamiz deyapti-da. Bu 1000 qismga rozi bo'lgan inson yana nomardlik qilyapti. Yoki 5000 berasan, yoki shtraf qilamiz.
oxirini nima bo'ldi aka? To'g'risi shunday dokumentlarni qo'ldan oldimda. Qo'yvormaysanmi dedim. Yo, shunday dokumentlarni qo'ldan oldimda. Mana bu amaki bachamni qo'ldi. Prosta nimalar bo'ladi? Patentga topshirasiz ko'p qog'oz bo'ladi. Ha, dokument beradi. Oldinda shuning shot tayladi. Milisani oldida pasport masxud qilandi. Prosta nimani nima deydi? Qo'yvormaydi prostada. Registratsiyani olgan boshqa narsa uni qo'lida. Shunday videoga oldim. Mana dedim, mana shunday yangi kelgan odamni Rossiya qanday qiynatyapti? Bu nima degandi? Video telefonni olishimi, olishda haqqim yo'q dedi. Uje promo efir ketyapti. Yo'q, prosta videoda keyin dokumentlarni yig'dida, bu yerdan yo'qolib ketgan dedi. Dokumentlar sira-sira yig'dida ketdi dedi. Tashqariga dokumentlar berganda 1000 rubl berib ketdi dedi. Mana sana qo'yvorim dedi. 1000 rubl ha berdik prosta. O'sha prosta nima deydi? Shuni ham bir inobatga olmadi o'sha bolaki, ayni qiyinchilikda mani jigarim birga bo'lib turib yetmadi. Bu prosta bo'lgan voqea. Endi o'zgarib qoldi. Uyga borgandan keyin umuman o'zgarib qoldi. Shunday maqsad edi. Shunaqa voqea boshimizdan o'tgan. To'g'ri aytasiz. Shunaqa narsalar ham bo'lib turadi. Ko'p ko'p eshitganmiz bu narsalarni ham. Bunday bo'lyapti, bunday bo'lyapti. To'g'risi odam o'zgartiradi desa ko'pchilik ishonmaydi, lekin rostda o'zgartiradi. Lekin agar yaxshi inson bo'lsa, yuragida bir hissiyot bo'lsa, qalbi toza bo'lsa, hech qachon o'zgartirmaydi. U pulni umuman esidan chiqarib yuboradi. Maqsad faqat yaxshilik bo'ladi. Yaxshilik bari yaxshilik. Xo'p, mavzudan chekka chiqib qo'ymaylik. Mana shu Moskvaga kelib, nimalarga erishdingiz, nimalarga yo'qotdingiz? Yaxshi va yomon taraflari haqida ham ikki og'iz aytib ketsangiz. Moskvaga kelib, Ogajon, birinchi navbatda Allohga shukr, kim do'st, kim dushmanni tushunib oldim. Chunki qarindosh sifatida ham, do'st sifatida ham hammani tushunib oldim. Topgan narsam Xudoga shukr, o'zimni kanalim bo'ldi. Masalan, TikTokda ko'p kishi meni taniydi, ko'p kishi hurmat qiladi, Alloh hurmat qilsin. Maqsadim faqat odamlarga misol yaxshilik. Yaxshilik bilgan narsamni etish va mana o'sha sababdan magazin haqida gap ketadi. Ko'p kishilarni ko'rdim, brendlarda narxlarda qimmat sotyapti. To'g'risini aytaman, bu narsalar optimda juda arzon narxda keladi. Misol mana shu biladigan biladi. Ustiga 100 so'm yo 50 so'm qo'yiladi. Misol o'sha ham to'g'risini aytsam, misol YouTube'dan dahot kelardi. Men shu niyat qildimki, promotor bo'lib, o'sha YouTube'dan pul ishlabim. Bu narsalarni prosta arzoniga do'stlarimizga berib. Misol men bu Spartikani boshqa joyga 2000 sotsa, yo 2500 sotsa, pari bilan 1700 so'm sotiladi. Chunki bu optim narxda arzon keladi-ku. To'g'risi, men shu haqida ko'p insonlarga, ayrim insonlarga yordam berdim. Misol TikTok o'chishga, misol boshqa narsaga o'zim magazin ochdi, ko'rdim, narxlarni qimmat qildi. Men bu narsani qilmasdim. Keyin mana Minaxil haqida bo'ladi. Shu haqida juda ko'p ketyapti mashinasto, ya'ni suv bilan spirt sotib, ana O'zbekistonlik, Tojikistonlik o'zimizning vatandoshlar, musulmonlarni aldab, soqqa qilib sotib olish, sotyapti-da. Bilmagan odam uni bilmaydi, to'g'rimi? Ishlatgan odam biladi. Ha, ishlatgan odam biladi. 5 ta ishlatib ko'rdim, umuman rezultat bo'lmadi. To'g'risi, men shirimda bor edi, jag'imda yog'larda umuman yo'q edi. Amaki bachamki soqoli bor edi, o'zi amaki bachiqda yana gap ketdi. Faqat meni ko'rsa deb usundan kulardi. Soqoli yo'qmi? To'g'risi, soqolim hozir yo'q bilan video aytadi, soqoling yo'q deydi. Kecha 3 kun oldin olgan edim. Tozalab, mana lechina qilyapman-da, juda ham ko'p chiqdi. Keyin Arabga keldim-da. Arabga keldim, menga nima maslahat berasanki, men soqolim chiqishiga misol. Nima qilay dedim-da, u misol soqoli qalin edi. Minaxni oldi. Men aytdim, 5 ta ishlatdim, umuman yordam bermadi-ku desam. Sen qayerdan olding, qanaqa olding, originalni oldingmi dedi. Men aytdim, men bilmayman, qanday men uni bilaman. Mana bitta shuni ol, ishla, obor ishlat. Agar rezultatini ko'rsang, qachonki u tanish edi-da, qachonki rezultatini ko'rsang, keyin kelib pulni berasan. To'g'risi olib bordim. Aytganidek ishlatdim. Rezultati o'yinga qaraysiz, ha, liftga kirasiz-ku, oynalar bu. Shunday qarayman, hayron bo'laman, chiqqan-ku, o'zim xursand bo'laman, chiqyapti deganda. Har kuni o'yinga qaramanda, telefonlarga rasmni tushib, fotta qilaman, foto apparat bor edi, tushirardim-da, fotta qilib, joy-joyga ko'rardim, chiqyaptimi yo'qmi. Ha, chiqdi, aka, u Allohga ixlos qildim, Allohdan so'radim, iltimos, soqolim chiqsin va harakat qildim, chiqdi. Keyin shuni bilsamki, orqasida ya'ni mashinasto ketyapti. Bu katta pul, xuddi neft deysiz-ku, o'sha neftga ketyapti mana shu narsa o'zi.
Ko'p insonlarga soqol yo'q, soch to'kilyapti. Avval shu maqsad qildim ki, originalni olib kelib vatandoshlarimizga taje ochib ko'rsatib edini, mana rezultatini ko'rgan bolalar rahmat aytibdi. Va shuni orqasidan, ya'ni shu mashina sifatidan yo'q, ki arzon narxda shu magazinni maqsad qildim vatandoshlarimizga qulaylik bo'lsin. Ana shuni qanday bilsa bo'ladi hozir? Endi Minaxdelda ko'p ochib emas, o'sha bilmagan odam nimasi o'zgaradi? Masalan, men bilmayman hozir. Oldim, mana shu qarab qo'ymaydi. Agar mana shu bo'ladigan bo'lsa, men qayerdan bilaman? Siz karaoke'dan bilmaysiz aka. Ular hamma narsani bilasiz, ishlatib ko'rasiz. Imnoy ochasiz, o'sha oladigan insoningizdan ochasizda. Imni mana shu narsani kim qilyapti bilasizmi? Siz o'sha sotuvchilar. Misol aldab mana shu qimmatga sotyapti yoki misol falshik bir narsa. O'zimizni o'zbek tojiklar qilyapti shu narsani. Musulmon qilyapti, tasavvur qilasizmi? Buni ochasiz, qopqog'ini ichini ko'rasiz, mana qo'lingizga olib qo'ysiz, u suvga o'xshamaydi-da u narsa. Hayda, sariqroq bo'ladi. Oqroq ham bor, sariqroq ham bor. Ikki xil bo'ladi. Endi sariqroq natijasi oqidan ko'ra yaxshiroq. Keyin u hidi, minoksidli, har bir narsani o'zining hidi bo'ladi. Spirt chiqmasa agar, bilingki u narsa o'sha, ya'niki original narsa. Ya'ni spirt emas, spirtini yo'q bo'lar, qanaqadir spirtga o'xshash bo'ladi-yu. Spirt hidi uje damog'izga kiradi-ku 100% narsa u. Spirt bilan aroq tayyorlaydi boshqa narsa. U narsa hidi uje bilinadi-ki qanaqalik. Boshqacharoq narsa. Shu boshimdan tushgani birinchi minoxidlardan tushdi. Keyin shu maqsad qildim. Ko'rdim narx-navo qimmat. Keyin borib tanish bilish qilib o'sha joylardan arablardan ular menga aytdi shuna magazinni oching deb. O'shalar shu nima qilib maqsad ya'ni shu darajaga nima qildim maqsad qildim. Masalan, magazinni ochishingizga ham o'sha Minoxidil dedingizmi? O'sha dori sababchi bo'lgan. Sababchi bo'ldi. O'sha sababchi bo'ldi. Aka, mana shu bilan endi suhbatimizni ham yakunlasak bo'ladi. Yakunlashdan oldin shu sizlar ko'rib turganlar asosan musofirda ko'radi mana shu yerda. Chunki yo'nalishimiz ham ko'proq dokument borasida ko'proq ketib qolgan. Intervyular ham bo'ladi, dokumentlar to'g'risida ham. O'shalarga qanday bir tilaklaringizmi, sizlar bir gaplaringiz bo'lsa, o'shani ham bemalol aytsangiz, bizim bilan. Avvalo bu musofirda bo'lgan do'stlarimizni Alloh o'z panohida saqlasin, hech qachon xorlikga duchor kelmay, yaxshilab ishlab, ota-onani oldiga xursandchilik bilan borsin va sog'-salomat. Birinchi navbatda aytayotganim akajon, shu musofirlar, aziz vatandoshlarimiz, barcha jigarlarimiz, ular pulni yerdan supurib olmaydi. Har biri mehnat qiladi. Mehnat qilganiga yarasha Alloh taolo barakasini beradi. Halol mehnat baro halol. Buniga kelayotgan bo'lsak, kimki agar Rossiyaga kelmoqchi bo'lsa, agar yoki kelgan u hali ham misol qiyin ishlarga ishlayotgan bo'lsa, o'ziga yoqmasa, harakat qilsin, yaxshi ishlar topiladi. Misol, mana hozir eng yaxshi soha ana kurirlik misol. Dastavka qilasiz, uncha og'ir emas. Kuniga shu 2,5-3 ming kamida bo'lsa ishlayapti. Ishlasa bo'ladi. O'shaning sababiga musofirlar harakat qilsin. Masalan, harakat qiling do'stlarki, sizlarga ya'ni yaxshi bo'layotgan, o'zingizga yoqayotgan va oson ish va u narsa harom joyi yo'q, halol ish u. Harom ish emas, halol ish. Mehnat qilasiz o'tda ham, veligay deys misol. Ana elektronibus, elektronik samokat bo'lsa, samokat olasiz o'zingizga imkoniyat qilib. O'sha soha bo'yicha ya'ni ishlasa yaxshiroq deymanda, chim qiyin ishlardan ko'ra. Hammasi mehnat bari. Mana shu joyda men ham hozir mana shu paytda pandemiya bo'ldi, boshqa bo'ldi, ko'plar qiynaldi. Ishlamay qoldi, ishsizlik bo'ldi, lekin bitta joy yaxshi bo'ldi bir tarafdan ham. Chunki hozir qayerga qarasam, ichkariga, magazinlar yoki bir sexlar, chiroyli joylarda o'zimizda odamlar ishlayapti-da. Ko'chada o'zimiz odamlar pashta qolmayapti-da. Endi hozir yana ochildi. Xudoga shukr, yo'llarimiz endi yana ko'payib qolmasa, agar odamlar o'zi kamayib ketganda, hozir yana ko'payapti-ku. Ochilib qoldi. Lekin o'sha narsalar juda ham odamni xursand qiladi-da. Menimcha, agar kimda, agar misol yaxshi imkoniyati bo'lsa, agar shu O'zbekistonda niyatim shuki, 10 ta, 20 ta mashin o'rniga misol bir yaxshi ish qilsan, sharoit qilsan oilalarga, kimda agar bo'lsa, sharoit zo'r bo'lsa-da. Berga kelayotgan musofirdagilar bo'lsa, ular baribir to'y qilish kerak yoki misol mashina olish kerak, bir maqsad bilan keladi O'zbekistonga.
O'zbekistonimiz xudoga shukr yaxshi, vatanimizni sevamiz. Yomon deymiz, yaxshi. O'sha yerda katta bo'lganmiz, ota-bobolarimiz katta bo'lgan. Hech qachon mana buzg'unchilikni xohlamaymiz. Chiroyli yashashimizni va yaxshi farovon yashashni xohlaymiz. Inshaalloh Allohdan shuni so'raymiz. Yurtimiz tinch bo'lsin, obod bo'lsin va baxtli shu vatandoshlarimiz yashasin. Mana shu yerda kelgan o'zbekistonlik vatandoshlarimiz, okay, bayroq olib ketadi. Futbolka, Spartakka nima uchun bilasizmi? Chunki ular vatanini sevadi. Mana o'sha his bo'lganmanda vaqtida kelganimda bu magazinni ochmasligidan oldi. Narxiga qaramaydi ular. Ular prosto nima deydi? Ularga prosto vatanni sevish hissi bor. Alloh har bir insonni shu vatanni sevishini bersin. Vatanni sevmoq payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadislarida keltirilgan vatanni sevmoq iymondandir degan. Iymoni bor inson vatanni sevadi. O'shanday shu musofirchilarga baxtlimiz Alloh qancha niyati bo'lsa niyatiga yetkazsin va Alloh taolo har bir bandani o'z omonatida saqlab, o'sha musofirdagilar ham sog'-salomat uyiga qaytib borib niyatiga yetib to'y qiladim, mashina oladim, ota-onasiga oldi yordam bilan boshqa Alloh taolodan so'raymiz. Ey rahmat aka, chiroyli suhbat uchun. Hozir yana bitta video olamiz. Xudo xolosa mana bularni narxlari, futbolchilarga hamma narsani chiroyli narxlarini ko'rsatib o'tamiz, xudo xolosa. Aka, sizga katta rahmat. Sog' bo'ling, ishlaringizga omad. Rahmat sizga ham. Umuman charchamang. Ya'ni kattakon rahmat, uzoq joydan keldingiz. Alloh sizni omonatda saqlasin aka, sog' bo'ling. Ishlaringizga omad. Katta rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling aka.